Jonim dadam. Jahon chempionatida chempion bo'lib kelaylik. Jonim dadam. Da manga подписка bo'lganmisiz? Подписка bo'lganingizda soqqani olardingiz. Bunda ham beravering, futbol qolamiz. Qalbaki nima qilasiz? A? Nima dedingiz? Qalbaki nima qilasiz? Qalbakimi bu? Torting. Yo'q, rahmat. Voy, Rahmatmi? 80 kiryapman, o'g'lim. yoshingizga yetib yuraylik. Torting. Katta yigit bo'lib. Aytganingiz kelsin. Mani aldayaptimi? Yo'q, aldamaydi, aldamaydi. Qani joningiz? Mandan ham senga подарка ma. O'zimdan olib o'zimga berildi. Bu sizga bu. Katta yigit bu, tani joningiz sog' bo'lsin. Aytganingiz kelsin. O'zbekistonimiz boy bo'lsin. Doda, soqqani qayerqa ishlatasiz? Soqqani endi dori darmonga ishlatamiz. Hey! Bilasan, arzon qo'ymaydi. O'tiring, o'tiring. Duo qilib qo'ying bitta. Amin. Qiblagohim, buzrukvorim, siz mo'tabar, jonim dadam. Jahon chempionatida chempion bo'lib kelaylik. Hayotimga Alloh. O'zbegim O'zbekiston. Sport, Olimpiya. Go. Soqqani oldingiz. Ertalabdan. Endi uyga borib dam oling. O'zlashtiring. Hali ham ishonmayapsiz. Siz hali ham ishonmayapsiz. O'zlashtiring. Rahmat. Bu original pul. Yana aldadi deb мусор ga tashlab yubormang. Man bor, tekshirib ko'raman-da. Реальный mi? Реальный. Mayli, doda. Charchamang. Toshkent Apex Development. Go, dodam yoshlariga yetib yuring.